Bismillah, alhamdulillah, va salatu vassalamu ala rasulillah. Ishonlar haqida savol beribdilar. Bizda ba'zi insonlar o'zlarini ishonman yoki oq suyayman deydilar. Va boshqa shunaqangi boshqa odamlardan o'zlarini nasab jihatdan afzalliklarini aytadilar. Va shu bilan ba'zilar haddan oshadi. Shu bilan odamlarni gumroh qilib turinishiladi. Shu bilan odamlarni go'yoki o'zini ulardan afzal bo'lib, men duoim mustajob deb duoxonlik qiladi. Shu bilan odamlarni yo'ldan urib, o'zini kerak bo'lsa tavof qildirib, shirk qildiradi. Shu narsalar haqida umuman o'zi shariatda bu ishonlar va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning shunaqangi zurriyotdan bo'lgan odamlar haqida nimalar deyilgan degan savol kelyapti. Avvalambor bu mavzuga kirishishdan oldin bu istilohlarni o'rganib olaylik. Bizdagi ana shu ishonlar yoki oq suyaklar degan istiloh. Bu gap mutlaqo tak tuturug'i yo'q gap bu Qur'on sunnatda. Hech qachon Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ahli baytlari Qur'on sunnatda oq suyaklar degan gap bilan kelmagan. Nima boshqa qora suyakmi ya'ni? Hech qachon Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ahli bayti u kishining zurriyati Qur'on sunnatda ishon degan gap bilan kelmagan. Bu o'zi chunki arabiy istiloh emas o'zi mutlaqo. Bu gaplar demak o'zi yangi chiqqan nomlar. Shuning uchun bu nom bilan nomlanib olgan hamma odamni biz Rasulullohning zurriyatidan deb o'ylayvermasligimiz kerak. U nihoyatda uzoq ehtimol. Biz tomondagi insonlarda Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning zurriyati yetib borgan bo'lishligi nihoyatda kam ehtimol. Men yo'q deya olmayman, Alloh alam. Alloh alam, Alloh biladi, bordir, lekin nihoyatda ehtimol doil bu. Nihoyatda ehtimol zaif ehtimol. Chunki biz tomonlarga borgan sahobalar o'zi sanoqli. Biz tomonlarga borib qolgan sahobalar o'zi sanoqli. Endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zurriyatlari u tomonlarga borganligi hech bir tarixda naql qilinmagan, kelmagan. Masalan, Hasan radhiyallohu anhu mi, Husayn mi, u kishining zurriyatidagi kishilarmi? Bu hech bir biz bilishimizcha, Allohu alam, kelmagan bu narsa. Biz tomonlarga ularning zurriyatlari borib qolgan bo'lishligi. Endi mana ming yillardan keyin aylanib shu zurriyatlardan birov borib qolgan bo'lishiga haqiqatan mumkin-da, shuning uchun inkor qilmayapmiz. Lekin bizda odamlar hozir har ikkita odamdan biri ishon bo'lgan. Ya'ni hamma o'zi shu payg'ambarni zurriyatdanman deb duo qiladi. Shuni unutmaslik kerakki, tarixda bu nom bilan ish qilgan kazzoblar ko'p bo'lgan. Ehtimol u ishonlar o'sha kazzoblarni zurriyatdan bo'lib chiqar. Shuni ham unutmaslik kerak. Payg'ambarni zurriyatdanman deb odamlarga chiqib olib qalloblik qilganlar ko'p bo'lgan. Takror aytaman, men ularning nafsoniyatiga tegmasin bu gaplar. Shu ishonman deganlarmi, oq suyakman deganlarmi, men voqelikda aytayapman va hech kimga men shaxsiyatiga gapirayotganim yo'q. Umumiy hukmni aytayapman ya'ni. Shuning uchun bu istilohlar asli o'zi yo'q gap shariatda. Ishonida oq suyakida degan gaplar o'zi yo'q. Balki qattiq qoralangan inson nasabi bilan yoki mansabi bilan boshqa mo'min musulmonlardan o'zini olitishligi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu." Kimning amali ortga tortsa, uni nasabi hech oldinga tortolmaydi degan. Dunyoda ham, oxiratda ham uni oldinga o'tkaza olmaydi nasabi. Agar amali uni ortga tortib turgan bo'lsa, hech nasab foyda bermaydi. Chunki Alloh subhanahu taolo oyatda aytadi, "Inna akramakum indallohi atqakum." Alloh huzurida sizlarning eng karamliklaring, eng taqvoliklaring deydi. Eng taqvoliklaring, nasabi eng kuchli bo'lganlaring demagan. Bu taqvo Alloh huzuridagi me'yor. Odamlarning nasab-nasabi u ishi, vazifasi emas. Shuning uchun aslida birinchi o'rinda ishonman degan yoki oqsayman degan odamlar o'zlarini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zurriyatidan men deb da'vo qilayotgan bo'lsa, birinchi o'rinda o'zi isbotlashsin. Shunchaki og'zaki so'z bilan emas, dalil hujjat bilan haqiqiy Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nasabidanligini. Bo'lmasa bu quruq tuhmat bo'ladi. Bu nom ularga hujjat bo'lmaydi. Haqiqatda isbotlash kerak. Fulan ibn fulan ibn fulan deb hali nasab ketish kerak. Masalan, arab diyorlarida bor bu narsa. Haqiqatda arab diyorlarida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zurriyatidan nafaqat Rasululloh, hattoki aksar sahobalarning zurriyatidan kelganlar hammalari nasablarini saqlab yozib kelishgan. Ularning nasablari o'sha silsila bilan shajaraviy suratda yozib kelingan. Palonchaning o'g'li palancha, palonchaning o'g'li palancha deb o'sha Rasulullohgacha yoki boshqa sahobiygacha boradi. Ular ham mana shunaqangi hujjatlarini keltirish kerak. Bo'lmasam bu Rasulullohga tuhmat bo'ladi. Og'ir narsa bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Nasabdan vosk attabaru min nasabi kufrun va indaqqa."
inson nasabidan o'zini yiroq qilishligi kufrdir agar arzimas suratda bo'lsa ham deganlar. Ya'ni bir inson o'zini nasabiga o'zini nisbatini bermasdan boshqa bir oliyroq nasabga o'zini nisbatini berib yuborishligini kufr deganlar. Bu arzimas ko'rinsa ham hattoki. Endi mana shunaqa qilib bir inson o'zini aniqmas bo'ya turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nasabini nisbat berishligi bu degani o'zini haqiqiy nasabidan voz kechishligi degani agar haqiqiy nasabi bo'lsa shuni aniqlab olish kerak. Nasabini bilmaydimi gapirmasa men Rasululloh zurriyotidanman deb. Bu o'zi gapirib yurish hech qachon Rasulullohning zurriyotlarida bo'lmagan ham o'zi bu gap. Men Rasulullohning zurriyotidanman deb odamlarni to'riga o'tirib olish, odamlarni boshiga chiqib olish degan gap bo'lmagan o'zi. Shuning uchun bu narsalar isbotlanishi kerak. Bizga mana bu rus bostirib kirgandan keyin bu SSR davrida aksar insonlarni nasabini choyib tashlagan bular. Ya'ni bu nasab degan narsani mutlaqo yo'qotib yuborgan, qorishtirib yuborgan. Yoki mana bu Chingizxon bizga bostirib kelgan zamonlarda biz tomondagi insonlarni hammasini qorishtirib tashlagan. Ya'ni ayollarni zo'rlab, cho'ri qilib, ularni nasab degan narsani aksarini yo'qotib yuborgan. Bunda ya'ni qiyin, shuning uchun ham aytyapmizki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nasabi haqiqiy bu odamlarda saqlanib qolgan bo'lishligi. Bordir Alloh alam, yana takror aytamiz. Xo'p, endi xo'p, shu bor ham deylik. Mayli, o'sha odam isbotlabdi ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nasabidan ekanligi haqiqatda dalil hujjat bilan sabit ham deylik. Xo'p, endi shunda nima bo'ladi? Endi shunda nima bo'ladi? Bu odam endi shu bilan birovlardan ustun bo'lib qoladi. Yuqorida aytdik, Alloh subhanahu taoloning so'zini Alloh huzurida kim karamli bo'lishligini, amal bilan karamli bo'ladi. Ammo hozirgi kunda aksar bu ishonlikni yoki oqsoylikni da'vo qilgan odamlarni qarasak, bir betavfiq odamlar bo'lib chiqadi. Hammasi odamlarni shu shirkka buyurayotgan johil, kazzob, muttaham odamlar bo'lib chiqadi. Odamlarni molini yiyotgan tegin tamoq shunaqa odamlar bo'lib chiqadi. Bu narsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech yarashmaydigan xislat bu. Hech Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zurriyotdan unaqa bo'lishligini hech Rasululloh iqror bo'lmaganlar. Bu Rasululloh zurriyotdan bo'lgan odamni foydasi beraversa, u Abu Jahl ham Rasululloh bilan nasabda birlashar edi. Abu Lahab ham Rasululloh bilan nasabda birlashar edi. Amaksi edi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni boshqa qarindoshlardan ham kofirlar o'lib ketdi. Abu Tolib mana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam amaksi edi. Kofir u. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nasabi shu bilan birlashligi hech zarracha foyda bermadi. Inson amali o'ziga foyda beradi. Yuqorida hadisda aytdik buni. Nasab hech qanday insonni oldinga siljitmaydi, dunyoda ham, oxiratda ham. Shuning uchun bir insonda shu da'voni qilib yurgan bo'lsa ham amali agar bir tutruqsiz kelgini ko'rsak, hech biz unga aldan o'tirmasligimiz kerak. Uni nasab hech qachon foyda bermaydi. Balki mana Nuh alayhissalomning o'g'li. Nuh alayhissalom kemadaligida o'g'li kemaga chiqmasdan kofir qavm bilan qolib cho'kib o'ldi. Shunda Nuh alayhissalom Allohga nido qilib, Robbi inna ibni min ahli va inna va'dakal haq. Ey Robbim, mening bu o'g'lim ahlimdan edi. Seni va'dang haqku dedi. Ya'ni sen va'da berganding, o'g'li ahlingni saqlayman deb. O'g'lim ham ahlimdan-ku deganda Alloh subhanahu va taolo aytdiki, innahu laysa min ahlik dedi. U seni ahlingdan emas dedi. Haqiqatda o'zini ahli aslida, ya'ni o'zini pushtidan bo'lgan bolasi, lekin amalda o'sha odamga, payg'ambar Nuhga o'xshamaganligi uchun bu ahling emas deyapti Alloh. Farzandini o'zini. Innahu amalun g'ayru solih, nosolih farzand bo'ldi dedi. Seni farzanding emas bu dedi. Xuddi shuningdek Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashorat berib qo'yganlar va baroat e'lon qilib qo'yganlar. Rasulullohni nasabidanman deb olib, agar bir insonlar shunaqangi qalloblik qilsa, haqiqatda Rasululloh nasabidan bo'lsa ham, lekin amalda Rasulullohga teng bo'lmasa, aytib qo'yganlar hadisda innama auliyai al-muttaqun deganlar. Mening avliyolarim, ya'ni mening qardoshlarim, mening nasablarim u taqvodorlar deganlar. Masalan, qiyomatda oldin xabar qilganlarki, bir xalifa chiqishligini, u podshoh chiqishligini, u podshoh chiqib odamlarga men o'zim Rasulullohning zurriyotidanman deb da'vo qiladi deganlar. Yaz'umu annahu minni va laysa minni. O'zini mendan deb da'vo qiladi deganlar. Asli mendan emas deganlar. Asli mendan emas deganligining ma'nosi, ya'ni nasabda mendan bo'lsa ham, lekin mening o'limdan emas deganlar. Innama avliyai al-muttaqun. Mening nasabimdagi mening avliyolarim bu taqvodorlar degan. Bu mening avliyolarim haqiqiy nasabimdagi insonlar taqvodorlardir. Agarchi
Rasulullohdan nasabda yiroq bo'lsa ham. Mana Usama ibn Zayd radhiyallohu anhu Rasululloh bilan nasabda mutlaqo yaqin emas edi. U Usama qop-qora bir bola edi. Qora ayoldan tug'ilgan bola edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam lekin farzandlaridan ham ko'proq shuni yaxshi ko'radilar. Hibbu Rasulilloh deb nomlangan. Rasulullohni sevgan kishi deb nomlangan. Bu agarchi nasabda mutlaqo Rasulullohga yaqin bo'lmasa ham. Musulmonlar ichida eng haddi sig'ib Rasulullohga gapira oladigan Usama bo'lgan. Shu darajada Rasulullohga yaqin bo'lgan. Agarchi qop-qora odam bo'lsa ham, nasabida mutlaqo Rasululloh bilan birlashmasa ham. Balki bu nasabi bilan faxrlanishlikdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, Abu Zar radhiyallohu anhu dan kelgan hadisda Abu Zar radhiyallohu an bir qora odamni so'kib yerni savdo degan, o'y qorani bolasi degan paytida hayvon odam borib Rasulullohga shikoyat qiladi Abu Zar al-G'ifori dek sahobiy ustidan. Abu Zar al-G'ifori meni shunaqa deb qorani bolasi deb so'kdi ya Rasululloh deydi. Rasululloh Abu Zarni chaqiradilar. Nima deding deydi. Abu Zar aytadiki, shu qorani bolasi deb so'kkandim deydi. Rasululloh Abu Zarga qarab inna kamru'un fika jahiliya deydilar. Sen bir jahiliyati bor odam ekansan u degan. Ya'ni odamlarni shunaqa qilib qarishing bilan o'lchasang, qora edi, oq edi qilib, nasabida nasabida qilib o'lchasang, taqvo bilan o'lchamasang, sen bir jahiliyati bor odam ekansan u degan. Abu Zar al-G'ifori qasida ma'ruf qanday buyuk sahobiyligi, lekin bir shu gapni qilganligi uchun jahiliyating bor ekan deyapti. Bu odamlar ham shu jahiliyati bor odamlar. Agar endi bular o'zlarini mana shunday qilib tavof qildirishga odamlarni undaydigan bo'lsa, mushrik bo'ladi. Bu odamlarda ham shirkka buyurayotgan bo'ladi. Ulardan baroat e'lon qilish kerak, yuziga tupurish kerak bo'ladi. U oddiy bir odam emas u. Shunaqangi qalloblik qilayotgandan keyin bu odam mutlaqo harob bo'lgan odam bu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni shunaqa qilib foydalanib u kishiga shirkni nisbatini berayotgan odamlar. Yoki xuddi shunday odamlarni moni nohaqdan yeb yursa ham men doim mustajob bo'ladi. Yuqorida aytdik biz Alloh huzurida eng karamli inson, eng taqvodor inson. Bir qora qul bo'lsa ham amali kuchli odam bo'lsa o'shani duosi mustajob bo'ladi. Keyin bu duosi mustajob bo'lishlikni biz hech o'zimizni qarshimiz bilan o'lchab bilolmaymiz. Uni Alloh biladi kimni duosi mustajob, kimni duosi mustajob emasligi. Chunki duo ibodat deyilgan. Hadisda kelgandek ad-duo huval ibada deyilgan. Ibodatni qabul bo'layaptimi, qabul bo'lmayaptimi uni Alloh bilganidek, u duoni ham duo ibodat bo'lgandan keyin qabul bo'layaptimi, qabul bo'lmayaptimi Alloh biladi. Endi kimgadir bir duo qilganligi uchun o'sha odam bir ish sodir bo'lgan bo'lsa, bu degani uni duosi bilan bo'ladi. Kim aytdi Alloh shuni qadarda bitgan, shuning uchun bo'lgandir. Alloh yo'lida imtihon tarzida ham shunaqa qiladi. O'zi qadarda bitib qo'ygan, uni shu to'g'ri kelib qoldi, uni shu duo qilgani. Bu ta'kidlagandek bu qolaveradi u odam. Bu narsa mutlaqo ya'ni haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Alloh subhanahu taolo hech qachon bunaqangi kazzob muttahamlik suratida ish qilayotgan odamlarni duosini qabul qilmaydi, shirk kufrgarlashib yurgan odamlarni. Keyin Ahli sunna va jamoa e'tiqodida aksar ulamolarda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan keyin boshqa hech kimni tabarruk qilib bo'lmaydi. Ya'ni uni hali borib silab, sifab, uni qolganini ichib tabarruk qilib, hali yuqsin yuqsin qilgan degan gaplar, unaqa gaplar Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin boshqa hech kimga bo'lmaydi. Dalil bunga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin qolgan mana nabiralar Hasan, Husaynmi yoki qolgan buyuk sahobiylar Abu Bakr, Umar, Ali, Usmon radhiyallohu anhumlar, bularda birortasini boshqa sahobalar ham, boshqa ulardan keyin kelgan tobiinlar ham birortasi borib unaqa qilib ularni silab sipagan, tabarruk qilgan degan joyi yo'q. Hurmat e'tiboridan ularga hurmat qilganlari bor, buni inkor qilinmaydi. Masalan Anas radhiyallohu anhu oldilariga Ibn Abbos radhiyallohu anhu kelib eshiklarini taqillatsa, Anas radhiyallohu anhu yugurib chiqib Rasulullohning amaki o'g'li, amakisining o'g'li bo'lasiz. Aytmasizmi o'z borardim oldingizga deb shu darajada ehtirom qilgan. Jabir radhiyallohu anhu yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ba'zi zurriyotlarini oldiga kelgan paytida uni turib o'sha o'pgan vaqtlari, qornidan o'pgan Rasulullohning zurriyoti degan yoki boshqa sahobiylar Hasan va Husaynni qornidan o'pgan, Rasululloh o'pgan bu joydan degan gaplar bo'lgan to'g'ri. Lekin ular
bu narsalar bilan Rasulullohning zurriyatidan ehtirom qilishni qasd qilgan xolos, haqiqiy zurriyatligi uchun. Undan bir baraka tilamagan, shunchaki ehtirom qilgan. Shunchaki Rasululloh hurmat qilgan zotlar deb, Rasulullohning zurriyati deb hurmat qilgan. Lekin barakot tilab, undan shifo tilab yoki undan duo tilab naqa narsalar qilishmagan, bu hammasi shirk bo'ladi. O'tgan ummatlarda ham shirk paydo bo'lishiga xuddi shunaqa bo'lgan. Ibn Abbos radhiyallohu anhu rivoyat qilganlaridek, Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytganlarki, Nuh alayhissalom bilan Odam alayhissalom o'rtasida 10 asr bor edi. Hamma insonlar bunda tavhidda yurar edilar. Keyin odamlar buzildilar deydi. Odamlar o'tgan solih insonlarni bir simolarini yasab olishdi. Shayton odamlarga vahiy qildiki, shu solih insonlardagi bir ibodat qilish uchun ularni bir suratini chizib qo'yinglar, bir masjidlarga shunga qarab eslab ibodat qilasizlar dedi. Odamlar shu suratni chizdilar. Bir avlod o'tib, shayton yana odamlarga vasvasa qildiki, endi bularni bir haykalini yasanglar, yanada yaxshiroq bir ibodat qilasizlar shularga qarab haykaliga. Odamlar haykalni yasadi. Uchinchi avlod kelganda bu masjidda haykal turganini ko'rib, shu xudoyimiz, ilohimiz shu haykal ekan deb, shu haykalni o'ziga sig'inib ketdilar degan. Ana shunday shirk paydo bo'ldi. Shu solihlarda g'uluv ketishlikdan shirk paydo bo'ldi. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni zurriyatida ham g'uluv ketishlik mana shu shirkka boradi. Bunga eng katta bir dalil mana shiyalar. Shiyalardek Rasulullohning ahli baytini yaxshi ko'radigan odam yo'q. Hattoki shu darajada yaxshi ko'rib, ular Hasan Husaynni iloh darajasida deb o'ylashdi. O'tgan ummatlardagi mushriklar singari. Bular dindan chiqdi, Rasulullohni bir ahli bayti zurriyatini yaxshi ko'rgani hech ularga foyda bermadi. Tayyor aytamiz, Rasulullohning ahli baytini hurmat qilish, Rasulullohni hurmat qilish, lekin bu degani ulardan tabarruk qilib, ularni ko'kka ko'tarib shu darajada iloh qilishlik emas. Balki Rasulullohning o'zlari aytganlar: "La tutruni kama atratil yahud va nasara Isa ibn Maryam, kama atratil nasara Isa ibn Maryam." Nasroniylar Isa ibn Maryamni haddidan oshirganidek, meni haddimdan oshirmanglar deganlar. Qachon aytganlar bu gapni? Odamlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldiga kelib, "Ya sayyidi" deyishgan. "Ey sayyidimiz" deyishgan. Hazda haqli Rasululloh sayyidimiz deyishgan. Lekin Rasululloh yoqtirmaganlar. "Ey hannas xulu bi qavlikum." Ey odamlar, oddiy gaplaring, gapiringlar, qiqib takalluf qilmanglar deganlar. O'zlaring ko'rsatib beringlar qilib, ya'ni. Oddiy gapiringlar deganlar. Ya'ni ahli haq shunaqa bo'ladi. Hech o'zini unaq qilib gapirilishini xohlamaydi. Palonni pistonida deb uni ko'kka ko'tarilishlarini xohlamaydi. Kim xohlayotgan bo'lsa, bu shaytoning odam degani bu. Shundan ajratib olinsa bo'ladi o'zi mana. O'sha ahli baytdanman deganlarda mana bobosi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sayyidim deyishni xohlamaganlar. Oddiy gapir deganlar. O'shanda aytganlar, bu nazoniylar haddan oshgandek qilib Iso haqida menda ham haddan oshib ketmanglar deganlar. Shuning uchun ham birinchi bo'lib Alloh subhanahu va taolo tavhid kalimasida ashhadu anna Muhammadan abduhu degan joyini zikr qildi. Muhammad Allohning bandasi u birinchi o'rinda. Keyin rasuluhu dedi. Keyin rasuli dedi. Boshqa kim bo'libdi boshqalar? Birinchi o'rinda uni bandaligi zikr qilinadi. Shu ijonlikda da'vo qilib odamlarda shu aldab shunaqa qilib yurgan odamlarga voldiga borib, bir sen bir bandasan, ojiz bandasan, bir qulsan sen deb ko'ying, qani nima deydi? Soch tikka bo'ladi. Alloh rasulini qul deb nomlayapti. Rasul deyishdan oldin. U kim bo'libdi? Xohlamaydi shunaqa narsani. Lekin yana takror aytamiz, shunchaki ehtirom bo'lsa, hurmat izzatini joyiga qo'yish bo'lsa, unda muammo yo'q. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masalan Fatima onamiz haqida aytganlar. Al-Fatima bad'atun minni. Yuribuni ma arabaha. Fatima mendan bir bo'lak deganlar. Uni bezovta qilgan narsa meni bezovta qiladi deganlar. Ya'ni Rasulullohning zurriyatiga aziyat berish, Rasulullohga aziyat berish. Haqiqiy o'sha zurriyat bo'lgan odamlar, haqiqiy odamlar bo'lsa faqat, ya'ni. Yoki boshqa hadislarda kelgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Alloh Alloh fi ahli bayti. Ahli baytimda Allohdan qo'rqinglar degan, ularga zulm qilmanglar ahli baytimga deganlar. Chunki mana Husayn radhiyallohu anhu o'ldirildi, Hasan radhiyallohu anhu o'ldirildi va boshqa Rasululloh zurriyatlaridan ko'p insonlar qatl qilingan, boshlari chopilgan. O'shalarni ogohlantirib aytganlar buni. Ahli baytimni haddan oshib osmonga ko'tarilar degan ma'noda emas, ularga zulm qilmanglar ularga degan ma'noda aytgandilar. Endi mana bu ahli bayt haqida ikki toifa haqiqiy bir bid'atchilar paydo bo'ldi. Birlari mana shiyalar, birlari esa bu boshqa toifadagi munofiq sifat, xavorij sifat odamlar Hasan Husaynni o'ldirishdi, Rasulullohni boshqa zurriyatlardagi insonlarni shu zulm qilishdi. Shulardan ogohlantirib aytgandilar.
Shuning uchun Rasulullohning zurriyatidan bo'lgan odam bo'lsa, ehtirom hurmatini o'z o'rniga qo'yiladi. Bunda muammo yo'q. Qachon agar haqiqatda Allohdan qo'rqadigan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ergashgan odam bo'lsa. Lekin agar Rasulullohga ergashgan bo'lmasa, Allohdan qo'rqmasa, unaqa shirk ishlarni qilib yurgan odam bo'lsa, zarracha uni ehtiromi yo'q bizga. U Abu Lahab bilan Abu Jahldan farqi yo'q odamni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nasldan edi o'shalar ham. Rasulullohning haqiqatda nasabidan edi. Lekin hech paydo bo'lmadi. O'zi mana Makka mushriklarining aksari hammasi Ibrohim alayhissalom nasabidan chiqqan ular. Lekin hech foyda bermadi Ibrohim alayhissalom nasabidanligi. Nasab insonga qachon foyda beradi? Yuqorida aytganimizdek, amal go'zal bo'lsa, nasab ham go'zal bo'lsa, ana u keyin bu insonga haqiqatda bir sharaf bo'ladi. Shuning uchun insonlar unaqangi odamlarga aldanmasligi kerak. Ularda ya'ni unaqangi nayranglariga duosi mustajob bo'ladi yoki boshqasi degan gaplarga aldanmasligi kerak. Duoni ahli solihdan so'rash kerak. Ya'ni inson aslida o'zi solih bo'lishi kerak. Duo qilsa shunda Alloh mustajob qiladi. Ud'uni astajib lakum. Duo qilinglar, men o'zim mustajob qilaman degan. Menga duo qilinglar degan. Borib duo qilinglar birovdan demagan. To'g'ridan to'g'ri duo qilinglar o'zimga degan. Ya'ni Alloh mustajob qiladi banda solih bo'lsa. Ahrob o'zining duosiga o'zi qoniqmayaptimi? Borib bir ahli solihdan duo so'rasin. Mana Umar radhiyallohu anhu ham Abbosni olib kelib, Abbosdan duo so'ragan. Duo qiling.